Futbol TV təqdim etədi. Kulgul əşdən toxtamaydıqan kino aktör, kino rejissör, komik ustası, taekwondist, həmən xotirjamlikki çorlaydıqan ustaz Shifu. Mən aytyapti, assalamu alaykum, assalamu alaykum, hamma-hammaga. Bu çətə 2 il ilan yığıvanma. Alış birinci mehmon idi, görsətdi. O'z nechmi o'zi? Ana 40. U qancha gapirar ekan? Bayram. Mitagan bemalol, xohlagan gapingizni gapiraverasiz. Bo'ldi. Ronaldoni o'ynab ketishiga qanday baho berasiz? PR qilish bo'yicha ham kuchli bola. Ha, jahon chempioni PR qilish bo'yicha. U Ahad Qoyimdan ham zo'r. Bizni karatechi akamiz, mana karatechi akamiz. To'xtadimi efir? Ha, to'xtamadimi? Umitaga. Hammaga rahmat. Men sizlarni yaxshi ko'raman, Ibrohim. Bo'ldi. Pul bermasam men mana shu ko'rsatuvga chiqyapman. Yaxshi yigit bo'ldi. Tekinga ham o'zi ham chiqdilar mana. Iltimos qilib. Har payshanba 22:00 da Futbol TV'da.